Man sizlar bilan Ashiko. Bugun sizlar bilan Loydan epik narsalar haqida o'ynaymiz. Mana qaranglar. Bundan chiqmadi. Hozir ko'ramiz. Mana bu loydan chiqadi 100%. Mana. Hop. O'zi biz boydik. U ko'rmas biza. Hello, брат. Mana ko'ryapsan. Qaranglar. Inventar to'ldi уже. Ko'ryapsizlar do'stlar. Bu modni Pax Minecraft modsdan skachat qilsanglar bo'ladi. Albatta skachat qilib olinglar. Chotki mod lekin. Xo'sh, mana inventarimizni mana bu yerga qo'yib, bizga 3 ta kamon qo'yam kerak bo'ladi. Tay do'stlar, mana bularni biz hozir reski o'zimizga olib olamiz. Do'stlar, men bularni olib olganimcha o'zimga levellarni kamerani pauza qilib turaman. Hoppa do'stlar, mana men hammasini polni 9 o'zimga olib oldim, levellarga almashtirib oldim. Xo'sh, unda bizga kerakli narsalarni sertirovka qilib olib yo'lga otlanamiz do'stlar. Qani? Bang. Mandan sinab ko'rsak bo'ladi. Xo'p, mayli do'stlar, biza do'stlar, bizning maqsadimiz Ender Dragon'ni yo'q qilish. Xo'sh, hoppa, bitta daraxt tugadi. What the hell, bro? Yana TNT. Bular kerak emas bizga bo'ldi. Ya yana kam ko'payib ketdi. Tak, bo'ldi do'stlar, qolgan narsa turaversin. Biz riski portalga boraversak ham bo'ladi. Просто zaskalkamcha yo'q bizani. Tak, buni tasavvuramiz. Buni yerga, buni mayli tasavvuramiz. Yo'lga. Hop. Hop, bo'ldi do'stlar. Yana bitta kerakli narsalar bizga. Oh, yey. Tatam yo'q ekan, lekin tatam chiqmayapti. Qizig'i. Mayli. Tak. Buni, bu. Do'stlar. Narsalar ko'p. Tayyor odamlarni ichib ko'ramiz. Bu ikkalasi bitta narsa bizga ko'rsatsak ham tanada yetadi. Narsa olmadingmi? Yaxshi. Ko'rinmas qiladigan buchi sinab bo'lmadi. Qo'limizni yoqib qo'ydi. Mayli. Do'stlar, ketdik. Bizga ovqat kerak bo'lmaydi do'stlar. Bularni xo'sh do'stlar, davay doskalarga aylantirib olib, davay crafting table stick. Xo'sh do'stlar, ukam yonimga keldi. Hozir Minecraftga kiryapti men bilan o'ynash uchun. Xo'sh, tak. Xo'sh do'stlar, bizga qayiq kerak bo'ladi, lekin xo'sh, qayiq qani bu? Man bunaqa aytaman. Xo'sh. Bo'ldi. Buni ol. Buni tashlab yubor. Kerakli narsalar bu va bu. Bo'ldi. Так, narigi orolchaga borishimiz kerak, давай, do'stlar. Bor. Yuhu. Ketdi, ketdi, ketdi. Ozgina qoldi. Xo'sh, epic narsalarni olib, bizani eng yaxshi, eng katta maqsadimiz End Dragonni o'ldirish. Man bilan kortej qilyapti joqqa. Toshbaqalar korteji, do'stlar. Do'stlar, sizlarga eng yaxshi taklif. Bax Minecraft Modsdan man ishlatayotgan modlarni скачать qilib o'ynasanglar bo'ladi bemalol. Faqat Minecraftga скачать qilsanglar bo'ladi. Любой игра ga скачать qilsa bo'ladi. Faqat Minecraftda игра larga. Давай, do'stlar, bizga tosh kerak bo'lmaydi, chunki hamma narsamizda bor. Давай, epic narsalar olib. Yeah. Inventar to'limi? Bitta loyga inventarimiz to'lib qolar ekan. Hop, bilan tashlaymiz. Ukam kirmadi nimagadir. Mana buni o'zimiz ichaylik. Ye, bemalol suvda suzamiz, do'stlar. Yaxshi, bu yaxshi, bizga kerakli narsa ekan. Ketmon kerak bo'lmaydi, kamroq kerak bo'lmaydi. Va mana bu kerak bo'lmaydi. Bo'ldi, do'stlar. Ketaversak bo'ladi. Xo'sh, do'stlar, так, bizga qishloqcha kerak. Qishloqchadan golem bor. Golemdan щит yasaymiz. Bizga щит kerak eng muhimi. Oltin olmaga mana bu yoqdagi kattamiz suraveramiz. Ko'mir bor ekan, ozgincha ko'mir olib, do'stlar, ozgina shamollaganman, e'tibor bermaysizlar. Xo'sh, давай sindiramiz. Hop, hop. Ye, tosh kerak emas bizga. Brat. Qani tosh? Turib qoling bu yerda. Bu ham kerak emas, mayli. Buni ham tashlab yuboraylik. Mana bu ham kerak emas, u bizga nima? Bizning yonimizda yuribdilar. Zачем, do'stlar? Zачем? Так, cho'p yasab, cho'pdan biza ko'mirimiz bor-u. Va kel. Chiqmadi. Nima deyilardi? O'zimiz yasab ko'ramiz. Buni bu yerga ko'mir olib, buni bu yerga. Mana o'zimiz yasashimizga to'g'ri keldi. Mayli. Hech chiqmaydi. Do'stlar, bo'ldi, ketdik. Portlang, brat. Portlashmasdan urasizmi, keyin urishamiz. Bitta udarimda chidamading-ku, bratishka. Nima qilasan akang bilan oshib? Boltadaqa ikkita udarimga chidab berarkansan. Ko'rdinglarmi, do'stlar, qilichimiz shunaqa kuchli ekan. Yaxshi, bitta udarda o'ldirib yuboryapti ayrim bir narsalarni. Brat, sog' bo'lasiz. Mani jonim ketmaydi, sizniki ketadi. Bular mani qanaqa ko'ryapti, do'stlar? Kiyimlardan. Damlamani vaqti tugabdi. Zo'r, do'stlar. Ay, ну и чё? Уже zombilar chiqyapti bizani o'ldirishga. Nima bor bu yerda? Kattagina, chiroylikkina shaxta bor. Алмаз yo'qmi? Алмаз, алмаз, алмаз. Так, mana yerda lavani markazi bor. Markazini yopamiz. Xo'sh, op. Palakat. Opa. Ye. Och. Ay, tuga, tuga. Markaz. Eh, shunchalik pastga ketgan, uni qaranglar, do'stlar. Ay, yur tezroq. Enderman. Nima balo? Bizani vakilimiz uncha kam yoritayapti va kichkina ko'rinyapti menga. Men, do'stlar, ya, mana shu yerdan ketaveramiz. Hop. Va chiroylikkina тупик. Okey, qaysi o'xshasan? Duxan yetadimi? Ha, ko'rdinglarmi, do'st? Obunachilar bilan duxasi yetmaydi biza bilan urushga. Вот debra. Братья, birga bir. Birga bir. Ko'rdinglarmi, do'stlar? Tepadan tushdim. O'lmadim. Biza fakel yasashimiz kerak. Fakel verstatimizdan yasasak bo'ladi. Так, mana. Bundan da ko'proq kerak bo'ladi bizga, do'stlar. Fakel. Так, pastga tushamiz. Bitta oltin olma yeb anaqa borishimiz kerak. Алмаз topish kerak, do'stlar. Алмазni ham lekin foydasi yo'q bizga. Enderman topish kerak eng ko'pi. Kel, zombi. Брат, qarash. Bittasi minus. Ikkinchisi minus. Bitta zombi minus, ikkita zombi minus, do'stlar. Ya, qani? Sanmi? Bot. Do'stlar, mana bu kubik haligacha bor. Suvda yuradigan narsa. Nima? Kim olyapti? Kim o'ldirdi bechora паук ni? Men do'stlar, алмаз bor ekan, ko'rmay qolamiz. Bittani ikkita qildi. Ye, do'stlar, ye, boy. Уже boy edik biz, boy edik. Kerakli narsalarni tashlab yuborib, bu ham kerak emas, bu ham kerak emas. Bu. Bo'ldi. Ikkita алмаз borda. Уже yaxshi. Yaxshi ketyapmiz. Так, так, так. Алмаз, алмаз, алмаз. Do'stlar, bizning maqsadimiz shu aytib o'tganimdek videoni boshida End Dragonni o'ldirish. Yo'qmi, hech narsa bo'ldimi? Тупик chiroylikkina. Mayli, do'stlar. Hop, tepaga chiq. Bo'ldi. Bitta yana o'zimizni markazga boramizmi, yo'qmi? Bu yerdan borib bo'lmaydi. Bu tarafdan boramiz. Hop, hop, hop. Do'stlar, men borga bo'lganimcha kamerani pauza qilib turman.